Mana qanaqadir bir qiyin ahvolga tushib qolgan paytimizda shu bilmay qolamiz qaysi to'g'ri yo'l, qaysi noto'g'ri yo'l. Ko'pincha mana shu psixologlar в основном bir 90% odam shu noto'g'ri yo'lni tanlaganda, noto'g'ri vektorlar, hayotiy masalan yo'nalishlar bo'ladi. O'sha narsani noto'g'ri tanlagandan keyin sekin asta mana shu tepadan znaklar, simbollar beriladi, znaklar beriladi. Qanaqadir уже salbiy holatlar boshlanganda, ba'zi paytda bo'ladi shu tupikka kirib qolganda, shundagina keladi yordam so'rab. Buni qarasangiz, rostdan ham qachondir уже shu yo'l tanlayotganda mana shu ikkita yo'l turadi, masalan, shu to'g'ri yo'lni tanlay olmagandan bo'ladi deb aytadiki, mana shayton meni adashtirdi deydi. Ko'pchilikda aytadi, shayton adashtirdi, bilmay qolman deydi. No, shayton xuddi qanaqadir bitta shaxs adashtirdi. Yo'q, shayton bu qanaqadir kuch, salbiy kuch. Agar siz noto'g'ri ish qilayotgan bo'lsangiz, salbiy minus tarafga qarab keta boshlaydi-da, undan keyin o'sha natijasi minus bo'ladi. Xo'p, ana o'sha shayton qachon adashtiradi? Qanaqa holatda? Bunga men birinchidan buni sabablarini oladigan bo'lsak, birinchi navbatda bu ong ostidagi salbiy programmalar bunga juda ham katta ta'sir qiladi. Chunki agar biz ichkarimizda mana 2 yoshgacha yozilgan salbiy programma, masalan, aybdorlik hissi bo'lishi mumkin, yolg'izlik hissi bo'lishi mumkin, o'ziga past baho berish mumkin, yo bo'lmasa faqat birovlarning hojatini chiqarish, har xil endi ong ostida salbiy programmalar. Ana ular 4-5 yoshga borgandan keyin ular borib zakrepitsiya qilib, mustahkamlanadi. 14-15 yoshda уже tayyor trafaret bo'lib, bir narsa takrorlanaveradi. Noto'g'ri bo'lsa ham, to'g'ri bo'lsa ham o'sha narsa takrorlanadi. Noto'g'ri narsa keyinchalik borib, mana где-то 35-38 yoshda уже krizis beradi, уже noto'g'riligini ko'rsatadi. Keyin salbiy holatlar takrorlanib, ko'pincha odam o'zi bilmay qoladi. Chunki shu bilan katta bo'ldi. O'sha noto'g'riligini biladi, lekin tuzatish juda ham qiyin bo'ladi. Sababi birinchi, demak, aql bilan biz tushunamiz, bu razum deydi. Ikkinchisi bu hayotiy energiya, vitalik energiya ham shu stress bilan, shu noto'g'ri narsa bilan keta boshlaydi va ong ostidagi salbiy programma, ong ostida bu juda ham katta energiya bor o'ta. Podsoznание deydi, o'ta katta energiya bor. Ham katta bizga energiya beradi, ham katta energiyamizni yemiradigan joy hisoblanadi. Ana bu demak salbiy programma ichkaridan ham energiyani yemiradi. Уже 38-35 yoshda уже как бы неудачник, уже juda ham katta krizislar boshlanadi. Sababi noto'g'ri ketayotgan bu ong ostidagi salbiy programma bilish kerak. Uni bilmasdan turib siz yana dalsha ketaverasiz. Что unaqa. Mana birinchi sababi. Ikkinchisi, mana shu shaxs tarkibida rivojlanayotganda, u ham 5-6 yoshgacha, mana 7 yoshgacha mana shu shaxs rivojlanayotgan paytida noto'g'ri ketishi mumkin. Mana psixotip rебенка kimlardir shu bola sifatida qolib ketadi, kimlardir masalan juda ham ota-ona demak sifatida постоянно birovlarga yordam berish kerak, birovlarga mas'uliyatni olish kerak, o'zini esdan chiqaraveradi. Kimlardir o'ziga g'amxo'rlik qilishni bilmaydi. Ana bu shaxs tarkibi noto'g'ri ketgandan keyin bu ham sabab bo'lishi mumkin. Keyingisi mana bu har xil mana keyin stresslar bo'ladi. Stressda odam mana shu ong ostidagi programmaga qarab o'sha harakat qiladi. Keyin o'zida mana o'sha shaxs tarkibida shaxs naqasiga qarab, psixotipiga qarab o'sha noto'g'ri yo'lni tanlaydi. Shaytonni adashtirib olishi, shayton qachon yo'ldan uradi deydi. Ana shunga bog'liq. Ayni bunga bir bitta kitob o'qigandim. Bu Byorn 1904-yilda odamlar o'ynaydigan, o'ynaladigan bitta kitobini yozgan. Ana shu kitobda juda ham yaxshi tushuntirib beradi. Aytadiki, u kafega keladi, u har kun shu kafega kelib, ertalab kofe ichib, keyin ishga ketadi. Keyin o'shanda aytadiki, ishdan chiqqandan keyin ba'zi payt o'sha kelib o'tiradi, o'zi biladi, tanish odamlar, bir xil odamlar keladi deydi. O'taki сотрудникlar, ishlayotgan ishchilarni ham yaxshi biladi. Keyin aytadi, buni qarab, keyin o'sha bitta kitobini yozadi. O'sha kitobda aytadiki, men deydi, qarab turibman. Mana bitta deydi, ikkita ayol deydi. Ularning nima to'g'risida gapirayotganini ham deydi, men eshitib turib deydi. Bittasi deydi, постоянно deydi, shu erini xiyonatini gapiradi, erini yomonlaydi deydi. Ikkinchisi uni eshitib o'tiradi deydi. Ananta deydi, ikkita yosh katta ayol o'tiradi. Ular deydi, qachon qarasa deydi, retseptlarni qo'yadi deydi, постоянно kimda qanaqa kasal bor, qaysi doktorga bordi, qanaqa dori ichdi deydi. Ular faqat sog'liq, ularning muammosi faqat sog'liq deydi. Keyin deydi, ananta ofitsiantka bor deydi. Va ofitsiantka men deydi, qancha qaradim, kelayotgan erkaklarga ko'zini suzadi deydi. Ananta deydi, yaxshi kiyingan biznesmen kelim deydi, borib deydi, o'shanga yaxshilab demak xushomad qiladi deydi. Har doim deydi, yangi erkaklarni hecham uni yaxshi bilaman deydi. Uni eri bor deydi, oilasi bor deydi, lekin deydi, u nimagadir deydi, shu faqat deydi, erkaklarning boshini aylantirib deydi, borib o'zini o'shalarga yaxshi ko'rsatishga harakat qiladi deydi, shu munosabatga kirishga harakat qiladi deydi. Shunaqa qilib atrofdagilarni kuzatib, u aytadiki, odamlar deydi, hammasi o'zini o'yinini o'ynar ekan.
qancha vaqt o'tdi deydi. Masalan, mana bu ikkita ayolga qarab, bittasi faqat yonboshlab o'tiribdi, g'iybat qilyapti, ikkinchisi faqat eshityapti deydi. Bular deydi shu rolni o'ynaydi deydi. Boshqa rol yo'q deydi. Boshqa faqat shu anaqaga rolga kirib ketishgan deydi. Anaqaga ikkita ayol deydi. Ular faqat deydi shu kasallik, boshqa narsa yo'q deydi. Ularni deydi kiyim qiziqtirmaydi, ularni deydi finans taraf qiziqtirmaydi, ularni boshqa munosabat qiziqtirmaydi. Ular faqat deydi shu sog'lig'i to'g'risida gapiradi. O'shandan keyin odamlar o'ynaydigan o'yinlar deb, demak hamma odam o'zini o'yinini o'ynar ekan. Boshqa o'yinni o'ynashni xohlamas ekan. Bu nima uchun bu kitob yozadi? Aytadiki, masalan, siz ishxonaga keldingizda qarasangiz, shu bitta qaysidir siz sotrudnik siz bilan sizdan deydi kamchilik topa boshlaydi deydi. Kamchilik topadi deydi, keyin hammaga gapiradi deydi, hammani oldida sizni izza qiladi deydi, siz уже nima deydi, asabiylashasiz. Bunda qarasangiz, u boshqasiga ham yopish deydi, unga ham deydi. Keyin deydi, siz bittadan biling, uni roli shu deydi, u shu o'yinni o'ynaydi deydi, u boshqa o'yin o'ynay olmaydi. Agar siz uni o'yiniga kirib ketadigan bo'lsangiz, siz ham javob berishingiz kerak unga deydi, siz ham nimani o'ylab topishingiz kerak deydi, siz u bilan tenglashingiz kerak deydi. Siz uni o'yiniga kirib ketdingizmi, bo'ldi. Siz bu yoqda ishingiz qolib ketadi, siz bu yoqda karyera qila olmaysiz, siz o'sish sizga juda ham qiyin bo'ladi, chunki siz uni o'yiniga kirib ketdingiz deydi. Shunga o'xshab deydi, mana kimlardir deydi, konflikti bo'ladi, kimlardir deydi, juda ham deydi, masalan, shu sog'lig'iga e'tibor beradi deydi, u har xil qanaqadir bir dorilar ichish kerak, har xil qanaqadir shu muolajalar qilish kerak. O'shalar to'g'risida gapirib, agar uni oldida o'tiradigan bo'lsangiz ham deydi, siz ham deydi, o'sha bezovta bo'la boshlaysiz, sog'lig'ingizga rostdan ham putur yetkaza boshlaydi, rostdan ham siz qanaqadir yaxshi doktor topishingiz kerak, rostdan ham deydi, bundoq qarasangiz deydi, bir yarim yil shu odam oldida bo'lsangiz, siz polностью uni roliga kirib ketib, uni o'yinini o'ynay boshlaysiz deydi. O'shaning uchun bu nima uchun bu kitob yozadi? Siz stressda yashayotgan odamlar deydi, o'zini o'yinini o'ynaydi. Ular постоянно stressdan hech qachon chiqib keta olmaydi deydi. Agar siz deydi omadli bo'lib, yuksalib, qanaqadir katta ishlar qilmoqchi bo'lsangiz deydi, qarang deydi, atrofingizdagi odamlar qanaqa o'yin o'ynayapti. Siz o'zingizni o'yiningizni o'ylab toping deydi. Ana bunga misol qilib, masalan, aytadiki, ong deydi qancha past bo'lgan bo'lsa deydi, aql ishlamaydi deydi. Masalan, deydi, mana hayotda qanaqadir muammolar bo'ladi. Rostdan ham pul muammosida mana ko'p shu kelgan klientlarda mana ko'p ayollar, yosh ayollar fohishalikka berib ketadi. Men boshda 90-yilda ishlash boshlaganimda nimagadir menga shunaqa ayollar juda ham ko'p kelardi. Endi ham narkoman, alkogoliklar bilan juda qanaqadir past sloy bilan ishlaganman-da, o'shanda kelgan ayollar endi o'sha eslar tarqalib ketgan paytda O'zbekiston endi mustaqil bo'lgandan keyin как бы yo'llar ochildi. O'sha Arabistonga, o'sha Bahrayn shaharlarida borib o'sha fohishalik bilan shug'ullangan juda ko'p rus qizlari, koreys, tatarka o'shanaqalar kelgandi. O'zbeklar ko'rmadim, bunaqa o'zbeklarda uchramagan, lekin o'sha ayollar kelib gapirgandi, qanaqangi shu ish bilan shug'ullanganini. Keyin nimaga bu ish qilgansan desa, boshqacha yo'l yo'q degandi. Boshqa yo'l qanaqa endi boshqacha yo'l, bu borib qayerdadir o'qish kerak, qayerdadir kurslarga kirish kerak, ishlash kerak, qanaqadir mehnat qilish kerak. U narsani xohlamasdan oson yo'li deb ham chet elda, ham qanaqangi zo'r joylarni ko'rib kelaman deb borib mana shunaqa o'zini shaxsini buzib yuborgan. Shunaqa ular mana shu yo'l bilan topadi, pulni shu yo'l bilan topadi. Keyin ketma-ketga o'sha qizlarda, ayollarda ko'rdim. Bir xil narsa, bir xil muammo, butun ichki dunyosi butunlay barbod bo'lgan, juda ham haqoratlangan, erkaklarni yomon ko'radi. Ularda xuddi shunaqangi holat, chunki ular pul muammosini shunaqa yo'l bilan hal qilaman deydi. Shu shayton uni adashtirishini sababi boshda demak uni oilada shu to'g'ri yo'lga qo'yilmagan, ishlash kerak, o'qish kerak, pul topishni boshqa yo'llari bor degan narsa qo'yilmagan deb mana shu yo'lga o'tib ketgan ayollarni ko'rdim. Ularda bir xil shablonda. Yo bo'lmasa mana o'g'rilar, mana ko'p aytadiki, dankasalik borda, bo'ldi, pul kerak. Nima qiladi? Keyin ana o'g'rilikka tushadi. Kimlardir mana borib rostdan ham kimlardir cho'ntagiga kiradi, qayerlardadir shu mashinaliklar qiladi, kimlardir aldab, ayniqsa o'sha 90-yilda juda ham ko'payib ketdi, mashinalik borib birovdan pul olib qarz olgan, qarzni bermasdan ketgan, o'shanaqa ko'p судебный дело bo'lib ketgan. Mana qanchasi edi, men o'zi do'stim deydi, ishonib deydi, men $700 berdim, yo bo'lmasa $3000 bor edi, o'shani berdim, shu bilan olib ketdi deydi. Boshqa qaytarib bermadi, dokaji, isbotla, menga bermagansan deb turdi, men hayron qoldim deydi. Ana bu ham hammasi shu qiyinchilik kelganda shu yo'l bilan pul topish kerak. Ana shayton qanaqa paytda adashtiradi. Demak, unda dankasalik. Demak, uni oilasida gunoh qilish bu norma, hech narsa emas. Даже eslayman, bir ayol shu ishxonada bir ikkitasini pulni o'g'irlagan ekan, aytyapti-ki, nima qilibdi deydi, barmog'i botgan, yalaydi deyapti. Men bunaqangi maqolani hech eshitmaganman. Bu o'zi o'ylab topdingizmi? Qanaqa shunaqa barmog'i botgan, shu barmog'ingiz botdimi endi birov puliga desam, yo'q, men ishlayotgan joyda endi
o'sha hammadan pul yig'ar ekan, pulni keyin nimaga ishlatish kerak, o'shani ishlatmasdan hammasini o'ziga sarflab yuborganda, keyin o'shani muammosi bilan kelganda aytyaptiki, man yog'li joyda ishlayman, mani qo'limda pul bo'ladi, man ras menga shu Alloh mani shu joyga o'tkazib qo'ydim, demak shu yerdan foydalanishim kerak. Demak o'g'irlash bu Alloh o'tkazib qo'ydida, Alloh aytyapti mana o'g'irla deb. Bu mani rizq nasibam deb aytadi. Mana bu noto'g'ri narsa. Ana shayton bu demak qanaqadir yomon yo'lga kirishga sabab bo'lishi ichkaridan ketyapti. Ongasidagi salbiy programmadan ketyapti. O'zidagi mana dangasalik bo'ladi. O'zida masalan hech qanaqangi ishlashga hafsala yo'q, qanaqangi demak ichki kuchini boshqa narsaga sarflashga o'sha yo'naltirib yuborgan qachonlardir, ongasidagi salbiy programmalar o'sha juda ham aktivlashib ketgan. Shunaqa bo'ladi. Mana kimlardir bo'ladi, mana shayton yo'ldan adashtirdi deganda mana eslayman, shu meros talashgan bitta aka uka, o'sha xotini kelgan dedi, 4 xonalik uyda ikkita aka uka qolgan, ular xotinlari keyin o'sha bolalar tug'ilgan, ota-ona o'lib ketgandan keyin постоянно janjal, urush to'polon. Nima deyapti? Kim kuchli bo'lsa, o'sha ega bo'ladi deyapti. Nimaga deydi, oldimdan qo'ygan oshimni, oldimdagi oshimni yedirishim kerak, birovga berib yuborishim kerak. Nimaga endi men nima deydi, kuchli bo'lsa menga qoladi. Men hamma narsani tashlab ketishim kerak edi. Lekin bitta narsani bilmaydiki, bu juda ham katta kuch sarflayapti, juda katta energiya sarflayapti. Shu urush janjalga har kunlik hayoti mana shunaqangi barbod bo'lyapti. Ana deydi, shayton kirgan, ana bu bir-birini issiq sovuq qilgan, endi har xil bahonalarni topyapti. Lekin asli olganda bu yerda mana qizg'anchilik, bu yerda mana ochko'zlik ketadi. Bu yerda demak shu o'zini to'g'ri yo'lini topa olmasdan, Allohdan o'zini rizqini, o'zini rizq nasibasini so'ramasdan mana bu mana mana shu takini olishim kerak, bir-biridan shu aka-uka o'rtasidagi janjal, ana bular hammasi ong pastligi, aql unchalik yaxshi ishlamaydi. Keyin hayotida uchragan bu qiyinchilik, bu muammoni shunaqa hal qilish kerak deydi. Sababi shaytonning buni adashtirishi sababi rostdan u kichkinaligidan yotibdi, shaxsning tarkibida yotibdi. Bu noto'g'ri demak rivojlangan, umuman o'ziga mas'uliyat olib, qanaqadir oldiga maqsad qo'yib, o'shanga intilib, o'zini haqqini Allohdan so'rab, shu o'rniga shunaqa yo'lni o'tgan odamlar bo'ladi. Yo masalan mana agar juda ham kuchli odamlarni qaraydigan bo'lsangiz, masalan mana Carlos Slim degan bu meksikalik bu biznesmen, o'sha krizis bo'ladi, davlatda krizis bo'ladi, juda ham ekonomik, finansiy shunaqa krizis bo'lganda hamma qanaqadir pul yo'qotgan paytda o'shandan foydalanib qoladi. O'shandan foydalanadi, aytadiki, kvartira juda ham tushib ketdi deydi, o'shanda deydi, bor pulimni hammasini olib to'plab bir nechta kvartira olib, shu bilan kvartiralarni uy qurib, kvartiralar sotish bilan juda ham boyib ketadi. O'shaning uchun qanaqadir qiyin ahvolga kelganda kim nimani tanlaydi? Bu demak kimdir masalan noto'g'ri yo'l tanlaydi, ana o'shandan ketadigan, ana shayton meni yo'ldan ur deydi. Kimlardir o'shandan o'sha krizisdan ham foydalanadi, to'g'ri yo'l tanlab oladi. Undan keyin mana o'sha qanaqadir yaxshi natija erishganda aytadiki, ana deydi, mana Alloh menga yordam berdi deydi. Bu bizlarni o'zimizga bog'liq, qani nimani tanlaymiz. Hurmatli obunachilar, mana qanaqadir qiyin ahvolga tushib qolib, demak qiyinchilikdan chiqa olmasangiz, muammoni yechimini topa olmasangiz, sizga motivatsiya beradigan, juda ham ichki olovi yoqadigan, ichkidagi kuchlarni harakatga keltiradigan mana 30 kunlik kursimiz bor, 1 avgustdan boshlanadi. Telegram kanaliga kirib yozilishingiz mumkin.